Dunyodagi eng baxtli ayol orqangizda turibdi. Menda? Ilinib, ilinib olvolay. Umringiz uzoq bo'lsin, Onamni baxtli bo'ling. ko'rgani boraman. Ishlarim yo'limni to'ssa ham, poyimda tikanlar o'ssa ham, bir dasta gul olib bo'lsa ham. Dunyodagi eng go'zal ayol ortingizda turibdi. Bitta qarang. Bag'riga bosadi jon bilan, aytadi: "Keldingmi, jon bolam?" Onamni ko'rgani boraman. Orqangizga qarasangiz. Onam. Voy, nima ekan deb man qo'rqib. Bayramlaringiz bilan. Rahmat. Voy, молодец. Dunyodagi eng go'zal ayol ortingizda turibdi. Bayramlaringiz bilan. Erkalay oy momam o'zimni, quvnatib turasiz ko'zimni. Kuladi eshitib so'zimni. Onamni ko'rgani boraman. Hammadan go'zalsiz deb atay, soddagina ko'nglini yashnatay, kuldirib, kuldirib yayratay onam. Shu fursatdan foydalanib, barcha ayol qizlarimizni 8-mart bayrami bilan tabriklayman. Nurafshonda kanaliga obuna bo'ling, hali bundan ham zo'r videolar chiqazamiz.